havoyi nafsga ibodat. Allohga shirk keltirishni turlaridan biri nafs bandasi bo'lishdir. Bunday kishilar havoyi nafsi nimani buyursa, shuni qilishga majburdirlar. Alloh Furqon surasida Ara'ayta man ittakhadha ilahahu hawahu afa anta takunu alayhi wakila am tahsabu anna aktharahum yasma'una aw ya'qilun inhum illa kal an'ami bal hum adallu sabila degan. Ya'ni havoyi nafsini o'ziga xudo qilib olganini ko'rdingmi? Endi sen unga vakil bo'lasanmi? Yoki sen ularning ko'plari tingday olurlar, yo anglay olurlar deb hisoblaysanmi? Aslida ularning hayvonlardan farqi yo'q, balki yana ham yo'ldan ozgorroqdirlar. Alloh taolo Qasas surasida fa illam yastajibu laka fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum wa man adallu mimman ittaba'a hawahu bighayri hudan min Alloh inna Alloha la yahdi al-qawmal zolimin. Agar senga javob bera olmasalar, bas bilginki ular faqat havoyi nafslariga ergashmoqdalar xolos. Allohdan bo'lgan hidoyatsiz o'z havoyi nafsiga ergashgandan ko'ra ham gumrohroq kimsa bormi? Albatta, Alloh zolim qavmlarni hidoyat qilmas degan. Insonni o'ziga qul qilib olgan havoyi nafsning turlaridan biri mol dunyo bo'lsa, ikkinchisi mansabdir. Mol dunyo deb atalgan shafqatsiz sanam hozirgi kunda ko'pchilik kishilarni aqlini zabt etgan. Bu kishilar mol dunyo to'plash uchun butun umrini sarflaydilar. Mol dunyo deb bir-birlari bilan urushadilar. Uning yo'liga kirib, aytganini qilaman deb yaratgan Alloh taoloni esdan chiqaradilar. Uning ko'rsatgan yo'lidan emas, mol dunyo ko'rsatgan yo'ldan yuradilar. Qur'oni Karim musulmonlarni doimo mol dunyo ta'siriga berilmaslikka chaqiradi. Ya ayyuhallazina amanu la tulhikum amwalukum wa la auladukum an zikrillah wa man yaf'al zalika fa ulaika humul khosirun. Ey iymon keltirganlar, mollaringiz va bolalaringiz sizni Allohni zikridan chalg'itmasin. Kim shunday qilsa, bas ana o'shalar yutqazuvchilardir. Uchida